assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari talabalar hozir aytmoqchi bo'lgan gapim aslida talabalarga bevosita taalluqli bo'lsa ham lekin umuman olganda bu fikrlarimni hamma hayotda qo'llashi ya'ni hammaga birdek taalluqli talabami ishchimi farqi yo'q ho'p nima demoqchiman hayotda biz juda yam ko'p duch kelamiz Um, ba'zan bizga um, ayrim davlat tashkilotlari xizmatchilari yoki umuman o'zi bizga biz bilan muloqotda bo'lgan qaysidir bir tashkilot vakili nimanidir mumkin emas degan bizga rad javobini beradi yoki uh, sen mana bu bir ishni qilishga majbursan qaysidir bir ishni qilishga degan gapni aytadi keyin siz aytasiz yo'q bu mumkinku uh, nimaga yo'q deyapsiz deysiz yoki bo'lmasam yo' men buni qilishga majbur majburemasmanku deysiz o'sha paytda narigi tomondagi o'sha xizmatchi aytadiki qani deydi isbotlab ber deydi ya'ni buni mumkinligini isbotlab ber deydi marhamat isbotla deydi yoki bo'lmasam aytadiki sen buni qilishga majbur emasligingni isbotlab ber deydi shu bilan sizni boshingiz qotadi oyog'ingiz kuygan tovuqday o'ylanasiz xop qayerda yozilgan ekan buni o'sha mumkinligi ya'ni meni haqligim qayerda yozilgan ekan deb ikkilanasiz mana shunaqa paytlarda maslahatim huquqshunos sifatida aslida aslida yuqoridagi videoda ham buni tushuntirishga harakat qilganman aslida siz majbur emassiz o'zingizni haqligingizni isbotlashga narigi tomon isbotlash e, kerak men aniq bir misol aytaman hozir aktual bo'lib turgan misol ya'ni menga shunday uh, murojaatlar kelmoqda hozir joriy uh, yilda talaba bo'lib turganlar ham abituriyent sifatida yangidan hujjat topshirganlar bor ya'ni talabalar orasida chunki biz e'lon qilgan edik kanalimizda talabalar ham yangidan abituriyent sifatida hujjat topshirishi mumkin deb tasavvur qiling siz bitta joyda o'qiyapsiz birinchi kursni tugatdingiz masalan talabasiz lekin kirgan joyingiz o'zizga yoqmayapti bo'lishi mumkin yoki siz kontraktga kirib qolgansiz lekin bilimingiz o'zi grantga yetar edi nimadir bo'ldi kontraktga kirib qolgansiz siz birinchi kursni tugatganingizdan keyin yana bir bora yaxshiroq joyga o'tish uchun yoki o'sha o'zingizni joyingizda grantga o'tish uchunmi bilmayman qaysidir maqsadda yana qaytadan abituriyent sifatida ro'yxatdan o'tib testga kirmoqchisiz bunga hech qanday to'siq yo'qligini biz avval ham aytganmiz endi mana shu to'siq yo'qligini aytganimizdan keyin haqiqatdan topshirib ko'rgan talabalar bor va ular talaba bo'lishibdi ham ya'ni qaytadan talaba bo'lishgan endi universitetga borsa ya'ni u bali chiqqan siz tavsiya etildingiz masalan grantga yoki kontraktga degan o'sha yangi joyga borsa ular aytyapti ekanki yo'q seni bunga haqqing yo'q ya'ni seni biz talaba sifatida qabul qila olmaymiz degan javoblarni aytishyapti ekan endi ular nimaga desa aytyapti ekanki bo'pti sen o'zingni shu haqqing borligiga ya'ni qaytadan o'qishga haqqing borligini bizga isbotlab ber degan gaplarni aytishyapti yoki bo'lmasam bizga yuqoridan bunaqa buyruq kelmadi degan bir ahmoqona gaplarni ham aytayotganlar bor mana shu misolda mana shu aniq keysda men sizga aytmoqchiman mana bu yerda talaba o'zini qaytadan birinchi kursda o'qishiga haqqi borligini isbotlashga majbur emas rad javobini aytayotgan institut universitet qaysi asosga ko'ra rad qilayotganini isbotlab berish kerak tushunyapsizmi mana muhim bu juda muhim joyi bu hamma butun hayotda qo'llashimiz kerak shuni Şun tushuntiraman masalan aytadi universitet aytadi hurmatli talaba yoki abituriyent siz haqiqatdan ham talaba bo'la turib qaytadan hujjat topshirdingiz va talaba bo'ldingiz siz hozir boshqacha aytganda ikkita joyda talaba bo'lib turibsiz qaysidir joyga ikkinchi kursga o'tgansiz bizda birinchi kursga endi kirdingiz endi falon qonunning falon moddasiga ko'ra yoki o'zbekiston respublikasi prezidentini falon farmoni yoki qarorini falon bandiga ko'ra yoki masalan vazirlar mahkamasini falon qaroriga ko'ra falon bandiga ko'ra siz qayta topshirishga haqqingiz yo'q edi yoki siz kirgan taqdiringizda ham o'qishga haqqingiz yo'q degan gapni ular aytishi kerak men aniq misolda aytaman toshkent tibbiyot akademiyasi termiz filialiga kirganlar bor ekan menga aniq ma'lumotni aytishyapti va o'sha toshkent tibbiyot akademiyasi termiz filiali yo'q deb ekan yo'q sizlarni haqqinglar yo'q sizlar talaba edinglar mumkin emas biz sizlarga buyruq chiqara olmaymiz mana xushudbek kanalida ovozli chatda aytilganku vazir ham aytgan edi hattoki oliy ta'lim vaziri abduqodir toshqulov ham aytgan bunga to'sqinlik yo'q deb a yo'q ular adashib ketishgan xushnudbek ham gapiraveradi bu rasmiy odam emas vazir ham adashib ketgan degan gaplarni aytishyapti ekanda bo'pti bo'lishi mumkin to'g'ri masalan xushnudbek ya'ni men ham rasmiy odam emasman ya'ni ta'lim sohasida deylik vakolatli inson emasman meni gapim qonun emas men ham adashishim mumkin yoki yana boring vazir ham adashishi mumkin vazir ham odam uni vazirni og'izaki gapi bilan ham qandaydir bir buyruqlar sifatida o'tmaydi ya'ni og'zaki gapni majbur emas hamma bajarishga tushundik gap yo'q biz adashgan ekanmiz lekin o'sha universitet institut isbotlashi kerakku nimaga asosga ko'ra rad qilayotganini xushnudbek adashdi degan gap asos emasku aniq qonunni ko'rsatinglar joriy yilda birinchi kursga kirgan yana qaytadan o'sha talabalarga aniq bitta qonunda mana deb oldiga shartta tashlanglarda ana undan keyin rad qilinglar nima bu ko'chani gapi bu xushnidbek unaqa degan vazir adashgan degan bu nima de bu, bu ahmoqona gap oliy ma'lumotli insonga oliy ta'limni xodimiga yarashmaydigan gap o'shaning uchun yana bir bor aytaman huquqshunos sifatida aytaman talabalar qaytadan Uh, abituriyent sifatida testga -ki kirishi mumkin bunga hech qanday to'siq yo'q chunki hujjatlar onlayn qabul qilinyapti ilgari to'siq bor edi qayerda to'siq bor edi oflayn hujjat qabul qilinardi ya'ni original diplomni olib kelish kerak bo'lardi original diplom esa institutda saqlanardi shu sababli bitta inson agar qalbaki hujjat qilmasa yana qaytadan abituriyent bo'laolmas edi ammo hozir onlayn hujjat topshirish shu sababli bemalol topshira oladi va kirgan taqdirda ham bemalol o'qiy oladi qonunchilikda bunga meni bilishimcha meni aqlim yetganini aytyapman balki adashayotgandirman o'sha toshkent tibbiyot akademiyasi termiz filiali vakili aytganidek balki men adashayotgandirman lekin meni huquqshunos sifatida bilishimcha bunga qonunchilikda hech qanday taqiq yo'q agar taqiq bo'lsa marhamat universitet vakillari institut vakillari ko'rsatsin Uh, bemalol o'qiy oladi faqat sharti avvalgi o'sha ikkinchi kursga o'tgan joyidagi joydan o'z xohishiga ko'ra talabalar safidan chiqishi kerak va hujjatlarni olib kelib yangi kirgan joyiga olib kelib berishi kerak agarda o'qish niyati bo'lsa albatta agarda yo'q men birinchi kursga ham kirdim to'g'ri lekin o'qimoqchi emasman men o'sha avvalgi joyimda ikkinchi kursdan davom ettirmoqchiman deydigan bo'lsa unda bunga ham haqqi bor bunga hech kim to'sqinlik qila olmaydi talabalar safidan chiqara olmaydi misol uchun sen abituriyent sifatida hujjat topshiribsan talabalar safidan chiqasan deyish uchun ham asos kerak tushunyapsizmi vazirlar mahkamasini uch yuz to'qson uchinchi sonli qarorida o'sha qarori bilan tasdiqlangan nizomda talabalarni talabalar safidan chetlashtirishni ro'yxati bor o'sha ro'yxatda ko'rsatsin qaysi bandni buzdi u o'sha talaba hech qaysi bandni buzgani yo'qku yani bunga ham asos ko'rsatsinda marhamat e, agar qo'lidan kelsa talabalar safidan chiqarsin lekin bunaqa ham qilolmaydi bemalol siz xohlasangiz ikkinchi kursdan yoki uchinchi kursdan bilmayman nechinchi kurs bo'lsangiz talaba sifatida o'qishni davom ettirishingiz mumkin xohlasangiz yangitdan o'sha hujjat topshirib kirgan joyingizda o'qishingiz mumkin bu sizni mutlaq xohishingiz sizga rad javob berayotganlar esa tepadan buyruq bo'lmagan nima desam ekan yana husudbek adashibdi degan oldi qochdi gaplarni emas aniq asosni keltirish kerak falon qonun falon farmon falon qarorda yozilgan mana isboti senni biz talabalar safiga qabul qilolmaymiz degan gapni aniq aytish kerak davlat qabul komissiyasini bayonnomasi borgan bo'lsa falonchi talabalikka tavsiya etildi deb uni nima haqqi bor uni bir asossiz rad qilishga xullas aytmoqchi bo'lganim bu hammaga taalluqli sizga mana shunaqa bu mumkin emas mana buni qilishga majbursan deydigan paytda de, siz o'zingizni haqligingizni isbotlash uchun ko'p ham kuch ketkizmang ular aytishi kerak qaysi qarorga ko'ra qaysi qonunchilikni qaysi moddasiga ko'ra mumkin emasligini chunki yo'q narsani isbotlab bo'lmaydi tushunyapsizmi masalan birorta qonunchiligimizda talaba qaytadan abituriyent sifatida topshirishi mumkin degan joyi yo'q siz buni topolmaysiz lekin bu joyi yo'qligi topshirishga haqqingiz yo'qligini ham isbotlamaydi nimaga chunki talaba abituriyent sifatida topshirishga haqqi yo'q degan taqiq yo'q tushunyapsizmi qonunchilikda taqiqlanmagan yani, hamma narsa mumkin sizga aytadiki yo'q deydi menga deydi joyni topib kelib ber ya'ni talaba qaytadan abituriyent sifatida topshirishga haqqi bor degan joyini topib kelib berasan keyin men qabul qilaman deydi bu noto'g'ri bu absurd bunaqa joyi olmaysiz bu xuddi uh, nima desam ekan masalan toshkent citydan o'tganingda nafas olmasdan o'tgin mana shu hududdan o'tganda yoki shota rustavili ko'chasidan yurganda nafas olmasdan yurishing kerak deyapti sizga siz aytyapsizki nimaga nafas olmoqchiman desangiz yo'q qani menga qonunchilikda topib keli berchi shota rustaveli ko'chasidan o'tganda nafas olish mumkin degan joyini topib kelib ber keyin nafas olasan deyapti toplmaysiz unaqa joyni chunki yo'q qonunchilikda lekin nafas olishga haqqi yo'q degan joyi yo'q ularni qo'yayotgan taqiqi noto'g'ri aslida yo' ular sizga aytadiki mana shu ko'chada nafas olishga haqqing borligi to'g'risida hujjat ko'rsatib ket deydi mana shu noto'g'ri hamma o'rgansin o'rtoqlar hamma o'rgansin o'zini haqqini talab qilishga qaysi asosga ko'ra menga bunaqa talab qo'yyapsiz qaysi asosga ko'ra menga buni rad qilyapsiz marhamat isbotlang deb ulardan talab qilishga o'rganing bunaqa holatlar ko'p bo'lgan mana masalan yaqinda bitiruvchilar bitirishdi bir amallab haligacha bitiruvchilardan ishga joylashish to'g'risida shartnoma so'raydiganlar bor ya'ni aytadiki de sen deydi ishga kirganing to'g'risida shartnoma olib kelib bermasang men senga diplom bermayman deydi men buni kanalimda ko'p yozganman shunaqa bo'lganki menga skrinshotlar ham tashlashdi endi men mayli qaysidir bir ıı, bir xodimni hammani oldida izza qilish qilmaslik uchun buni kanalimni yozib o'tirmadim o'sha xodimni ya'ni o'sha tatuni talabalari bilan bo'ldi bu narsa tatu talabalari guruhda yozgandi skrinshotini tashlashdida mana xushunudbek yozganku ya'ni bitiruvchilar ishga joylashganligi haqida shartnoma olib kelishga majbur emas diplomini olish mumkin deb yozganku desa o'qituvchisi yozyapti tatuni o'qituvchisi o'sha xushnudbeging gapiraveradi sen uni yozganini printerga chiqarginda devorga ilib qo'ygin olib kelasan tamom assalom bo'lmasam diploming yo'q deyapti e, qayerda yozilgan diplom ya'ni shartnoma olib kelmasang ham bo'ladi degan degan gaplarni aytyaptida Dey. yo o'rtoqlar mana shu joyda ham talabalar talab qilinglar kechirasiz hurmatli o'qituvchi hurmatli ziyoli hurmatli oliy ma'lumotli inson qayerda yozilgan men kontrakt olib kelmasam ishga joylashganligim to'g'risidagi shartnomani olib kelmasam diplom berilmaydi deb qayerda yozilgan qaysi qonunchilikda ya'ni sen bu talabni qayerdan qo'yyapsan yo'qku bunaqa talab qonunchilikda degan narsani talab qila olishingiz kerak marhamat ko'rsatib beringlar qaysi qonunga ko'ra nima asosga ko'ra menga ya'ni biz talabalarga bunaqa shart qo'yyapsiz nima bu katta xonangni uyimi bu shaxsiy tomorqagmi bu xohlagan talabingni qo'yasan talabaga olib kelsang diploming olasan bo'lmasam diploming yo'q ishga kirganing haqida shartnoma olib kelsang yakuniyga qo'yilasan bo'lmasam qo'yilmaysan qayerda yozilgan bu talab ya'ni sizlar qayerdan olyapsizlar bu talabni bo'pti xushnudbek o'sha gapiraverar ekan mayli u uni gapi hech qayerga o'tmas ekan ham tushunarli lekin sizlar qayerdan olyapsizlar insofinglar bormi o'zi vijdoninglar bormi ozgina nima bu talabaga istalgan talab qo'ya olamiz deb o'ylaysizlarmi talaba o'z nomi bilan talab qila olamiz biz deb o'ylaysizlarmi aytayotgan talabinglar qonunchilikda yo'qku sizlar oldin isbotlab beringlar qaysi qonunga ko'ra bu narsani talab qilyapsizlar qaysidir ahmoq shu narsani talab qilayotgani bu hammadan so'rash kerak degani emasku qaysidir bir kalta fahm o'ylab topgan bu narsani ya'ni ishga joylashish statistikasini oshirish uchun talabalarni sun'iy ravishda shartnoma olib kelasan ishga joylashganing to'g'ri spravka olib kelasan keyin diplom beraman qaysidir bir ahmoq o'ylab topganda ho'p endi shuni hamma shu ahmoqqa teng bo'lib bajarish kerakmi bu noqonuniyku bu ya'ni uyalmasdan har xil gaplarni aytasizlar o'shaning uchun talab qilinglar huquqinglarni o'rtoqlar talab talab va yana talab haq olinur berilmas hech ham qo'rqmanglar marhamat ular agarda isbotlab bersa bo'lishi mumkin masalan siz haqiqatdan nohaq joyingiz bo'lishi mumkin ya'ni sizlar ham har doim men haqman deb o'ylamanglar ba'zan bo'ladi haqiqatdan biz nohaq bo'lamiz o'sha paytda ular asosini keltirsa siz o'sha asosni ochib o'qib masalan lekusdan tekshirib ha to'g'ri bu talabingiz to'g'ri ekan deyishni ham o'rganishimiz kerak lekin ular hech narsani keltira olmasa osmondan olib mumkin emas yo'q qilishga majbursan deb turadigan bo'lsa unda bunga chidab bo'lmaydi buni talab qilishimiz kerak ko'rsat isbotla marhamat degan talab shuning uchun bu yil talaba sifatida hujjat topshirib abituriyent sifatida testga kirib talaba bo'lib birinchi kursdan o'qiyman deganlarga kimdir agar rad qilayotgan bo'lsa marhamat o'sha rad qilayotgan aqllilar isbotlab bersin nima asosga ko'ra rad qilyapti ana undan keyin sizlar boshqacha gaplashsanglar bo'ladi ular bilan rahmat hammaga gaplarim kimlargadir og'ir botgan bo'lsa uzr so'rayman va har doim aytadigan gapim o'n yetti daqiqa vaqtingizga rozi bo'ling vaqt bu pul juda ko'p vaqtingizni oldim bir xil gapni menimcha ko'p takrorladim uzr so'rayman buning uchun shunchaki kuyinganimdan aytmoqchi edim salomat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling huquqlaringizni talab qilishdan charchamang